Diqqat, diqqat. Faqat 5 kun kristal suv filtriga 70% chegirma sovg'a qilamiz. Vaqt ketyapti. Hozirroq qo'ng'iroq qiling. Toza suv ichayotganingizga ishonchingiz komilmi? Mikroskopda quduq suviga qarang. Tozalanmagan suv ichganingizda tanangizga gijjalar yoki ichak tayoqchasi tushish ehtimoli yuqori. Yangi suv filtri kristal bilan tanishing. Uni o'rnating va nafaqat toza, balki tiniq, mazali suvdan bahramand bo'ling. Filtr bir necha daqiqada har xil turdagi kranga o'rnatiladi. Buni o'zingiz osongina qilishingiz mumkin. Asboblarsiz. Keling, kristalning ichiga qaraylik. Unda 5 bosqichli tozalash tizimi mavjud. Filtr qum, zang va suv o'tlarini ushlab qoladi. Suvni xlor, temir, sera vodorod, qo'rg'oshin, simob, kalsiy va magniy tuzlari, xrom, zararli bakteriyalar, mikrob va zamburug'lardan tozalaydi. Suv zararsizlanadi. May fanshi toshi esa hatto uni mineralizatsiya ham qiladi. Keling, taqqoslaylik. Kranning suvi bir qarashda toza ko'rinadi, lekin yaqinroq qarang. U xira. Kristal filtrini tekshiramiz. E'tibor bering. Mana shu uchun sizga filtr kerak. Va faqat 5 kun kristal filtriga 70% chegirma amal qiladi. Har bir buyurtma uchun sovg'aga qo'shimcha kartridj. Vaqt ketyapti. Hozirroq qo'ng'iroq qiling. Butillangan suvga pul sarflashingiz kerak emas. Yaxshisi, kristal filtrga buyurtma bering va sizda doim istalgan vaqtda, istalgan miqdorda toza suv bo'ladi. Uni o'rnating va nafaqat toza, balki tiniq, mazali suvdan bahramand bo'ling. Filtr bir necha daqiqada har xil turdagi kranga o'rnatiladi. Buni o'zingiz osongina qilishingiz mumkin. Asboblarsiz, elektr energiya sarfsiz. Idishlarni yuvish uchun oqar suv rejimidan foydalaning. Ichish va ovqat pishirish uchun esa qo'lni bir harakati bilan filtrlash rejimiga o'tkazing. Shunda kartridj ishlashi yanada uzoqroq vaqtga yetadi. Kartridj 1,5 ming litr suv yoki 6 oygacha foydalanishga yetadi. Keling, taqqoslaylik. Kranning suvi bir qarashda toza ko'rinadi, lekin yaqinroq qarang. U xira. Kristal filtrini tekshiramiz. E'tibor bering. Mana shu uchun sizga filtr kerak. Agar hozirroq buyurtma bersangiz, biz unga yana bitta kartrijni mutlaqo bepul qo'shib beramiz. Va faqat 5 kun kristal filtriga 70% chegirma amal qiladi. Har bir buyurtma uchun sovg'aga qo'shimcha kartrij. Vaqt ketyapti. Hozirroq qo'ng'iroq qiling.